Assalomu alaykum. Ekran qarshisida bizni kuzatib o'tirgan kichkintoy va shirintoylar. Antiqa tomosha yana xonadoningiz mehmoni. Xo'sh, bilasizlarmi, bugun ham bizni maydonchamizga bir-birlaridan epchil, bir-birlaridan chaqqon bo'lgan 3 ta ishtirokchi tashrif buyurishdi. Ularni maydonchamizga taklif qilsak, qani kela qolinglar. Xo'sh, kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi yetib keldinglarmi? Rahmat. Xo'sh, demak, Firuzbek, Mirzohid, Saydaziz. Qalaysizlar? Yaxshi. Xo'sh, bizda 3 ta yo'lak bor, qaranglar. Pushti yo'lak, ko'k yo'lak hamda sariq yo'lak. Bu yo'laklarning hammasi xazina tomon olib keladi. Necha qadam yurishimizni tosh belgilab beradi. Yo'limizda bizga har xil belgilar uchraydi. Birinchi belgi undov va so'roq belgisi. Agar siz undov va so'roq belgisiga duch kelsangiz, shart bajarasiz, to'g'ri. Agar bajara olsangiz, kalitni qo'lga kiritasiz. Kalit sizga xazinani ochish uchun kerak bo'ladi. Xo'sh, ikkinchi belgi 3 yoki 5 belgisi. Agar siz 3 yoki 5 belgisiga duch kelsangiz, 3 yoki 5 tushish kerak. to'g'ri, toshni tashlaganda 3 yoki 5 tushmaguncha u yerdan yura olmaysiz, turasiz. Xo'sh, undan keyin -4 hamda +4. -4 orqaga yuramiz, +4 oldinga. To'g'ri, -4 orqaga, +4 oldinga yurasiz. Ha, yana bizda xavfli belgilar ham bor. Bu qora belgi, qora katak. Agar siz qora katakka duch kelsangiz, o'yinni boshdan boshlaysiz. Agar stop belgisiga duch kelsangiz, o'yinni tark etasiz. Iloji boricha stop belgisiga tushmaslikka harakat qilinglar, xo'pmi? Hammasini tushunib oldinglarmi? O'yinni boshlasak bo'ladimi? Vaqtni ketkazmaymiz, o'yinni boshlaymiz. Demak, yo'laklarga turib olamiz. Pushta yo'lakka kim? Marhamat, ko'rsiz. Bu yoqqa, demak, sariq yo'lakka. Xo'sh, hamma joylashib oldi. Demak, tayyor bo'lsangiz, landi, o'yinimiz boshlandi. O'yinni birinchi bo'lim Mirzohsiz boshlab berasiz. Necha tushadi deb o'ylaysiz? 6. Qani marhamat, har doim kelgan bolajonlar birinchi 6 deyshadi, lekin 5 tushdi. Yomon emas. Qani 1, 2, 3, 4, 5. Oho! Olqishlab qo'yamiz. Mirzohid +4. Boshidan omadli kelyapti siz tashlayotgan toshlaringiz. Xo'p, 4 qadam oldinga yurasiz, ehtiyot bo'lasiz. Qani 1, 2, 3, 4. Ehtiyot bo'ling. Ikkinchi ishtirokchi Firuzbek. Qani, marhamat, aylantirib o'tamiz. 2. Qadam oldinga 1, 2. Chiqisi yo'q, hech chiqisi yo'q. Xo'sh. Saydaziz, marhamat. Qani, aylantirib o'tamiz. Necha? 6. Qo'yil, yaxshi, olqishlab qo'yamiz. 6 qadam oldinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oldinga qarab ketyapsizmi? Xo'p, 6 yaxshi. Mirzohid. Qani marhamat, toshni otingchi. 6 olqishlab qo'yamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yomon emas. Yaxshi ketyapsiz. Ko'rdingmi? Nima bo'ldi? Sizga nech kerak? 6. Qani, harakat qilib ko'ringchi. To'ram bo'radimi? Qani, 1, 2, 3, 4. Yaxshi. Xo'sh. Miraziz. Qani, katta bo'lganingizda kim bo'lmoqchisiz? Tadbirkor. Qani aylantirib o'tingchi. 6 nima? Qanday 6sini bugun? Qani marhamat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 raqam har doim ham omad olib kelavermaydi. Saydaziz, nima bo'ldi? Bilmadim, nima qilamiz? Boshidan deng. Chunki siz qora katakka tushib qoldingiz. Mayli, hech qisi yo'q. O'yin hali oldinda. Boshiga borib olamiz. Ha, mana shunaqa. Xo'p. Mirzohid, nimaga xursandsiz? Hammadan oldinda Saydaziz orqaga qaytib ketdi. Ha? Tushungami? Xo'p, qani aylantirib o'tingchi. 3 qadam oldinga yuramiz. 1, 2, 3. Olqishlab qo'yamiz.
undov va so'roq belgisi. Bu nima degani? Shart. Shart bajaramiz degani. Shart bajarishga tayyormisiz? Xo'p, demak, shart bajaramiz. Mirzohid, shart bajaramiz. 12 ta masalliq turibdi oldingizda. Sizni ko'zingiz yumib turib qoldi. Mana shu masalliqlarni yeb ko'rib, mazasidan nimaligini aytishingiz kerak. Bu yerda sabzavot bo'lishi mumkin, bu yerda go'sht bo'lishi mumkin, bu yerda sutli mahsulot bo'lishi mumkin, bu yerda mevalar bo'lishi mumkin, bu yerda shokolad bo'lishi mumkin, bu yerda achchiqqina qalampir bo'lishi ham mumkin. Tayyormisiz? Xo'p, agar 2 daqiqa vaqt beriladi, ana shu 2 daqiqa ichida siz bularni hammasini yeb ko'rib aytib bersangiz, iloji boricha to'g'ri ayting. Mayli, bitta ikkita xato qilsangiz kechiramiz, lekin ko'p xato qilmang. Aytib bersangiz, kalitni qo'lga kiritasiz. Bo'lmasa, afsuski kalitni qo'lga kirita olmaysiz. Tayyormisiz? Tayyor bo'lsangiz, 1 2 3 boshladik. Og'zimizni ochamiz. Ham nyam tishlab ko'ring. Xohlasangiz yeb ko'ring. Nima bu? Bu nima? Banan. Nima? Banan. Banan, to'ppa-to'g'ri. Yaxshi. Xo'sh, keyingisi. Qani, qarchuv. Bu nima? Pomidor. To'ppa-to'g'ri. Hozircha yomon emas. Yaxshi. Xo'sh, hammasini yeyishingizdan emas, ozgina ishlab ko'rsangiz bo'ladi. Hop, bu nima? Nima ekan? Ha, to'ppa-to'g'ri. Yaxshi. Xo'sh. Yeb bo'ldingizmi? Ko'ryapsizmi? Quralash bo'lyapti hozir. Qani marhamat, mana buni bittasini ko'ring-chi. Nima ekan? Nima bu? Popcorn, to'ppa-to'g'ri. Yaxshi. Xo'sh, qani. Xohlasangiz ishlab ko'ring, xohlasangiz hammasini ko'ring. Nima ekan? Bodring. Yaxshi. Xo'sh, yomon emas. Marhamat, ozgina yeb ko'rasiz, xohlasangiz. Bildingizmi nimaligini? Yaxshilab. Xo'p, endi bilsangiz kerak. Nok. Suvlikkina nima bu? Nok, to'ppa-to'g'ri. Nok. Qani. Ishlab ko'ring. Nima bu? Garmdor. Nima bu? Garmdor. Yo'q, topa olmadingiz. Yana yeb ko'ring. Qani. Achchiqmi? Yo, shirinmi? Xo'p, achchiq. Nima? Vaqt ketyapti, tezroq. Garmdor. Yo'q, garmdor emas. Bitta topa olmadingiz. Keyingisi. Marhamat, ishlab ko'ring. Nima bu? Xurmo. Vaqt bo'ldi. Siz nechta narsa topdingiz? 1 2 3 4 5 6 7 ta narsani topdingiz. 7 ta mahsulotni topdingiz. 1 2 3 4 5 6 ta mahsulotni afsuski topa olmadingiz. Ko'zimizni yechamiz. Xo'p, Mirzohid, siz boya garmdor, ya'ni qalampir degan narsangiz bu sarimsoq piyoz edi. Yaxshi ko'rasizmi? Yoqtirmaysizmi? Yeb ko'rasizmi? Xo'p, demak, siz shartni bajara olmadingiz, afsuski kalitni qo'lga kirita olmaysiz. Feruz, navbat sizga. Marhamat, aylantirib o'tamiz. Bir qadam. Feruz, nima bo'lyapti? Xo'sh. Saydaziz, necha tushadi? Endi 6 tushsa nima bo'ladi? Qani marhamat. Aylantirib o'tamiz. Bir qadam oldinga. Xo'p, Mirzohid, nimaga xursandsiz? Ayting, nimaga xursandsiz? Oldindasiz. Bir tushdi, to'g'rimi? Endi qani marhamat, aylantirib o'tingchi, necha tushar ekan? Ha, mana bo'lmasa. 3 qadam oldinga. 1 2 3 yaxshi. Mirzohid ancha oldinga chiqib oldi. Yetib olishimiz kerak, oshib ketishimiz kerak iloji boricha. 3 qadam oldinga. 1 2 3 xo'p. Demak, qora katakdan o'tib oldingiz. Marhamat. Qani, yaxshi ketayotgan edik. Qora katak bizga xalaqit berdi. 6 qadam oldinga. 1 2 3 4 5 6 yaxshi. Xo'sh, marhamat. Mirzohid, qani. Mana 2 qadam oldinga. 1
2 3 yoki 5 belgisiga duch keldingiz. Nima qilamiz endi? Chunki 5 tushsa yuradi. Yaxshi, 3 yoki 5 tushsa yurasiz. Marhamat. Nima tushdi? Mirzoqgami? Radarga tushib qoldi. 3 qadam oldinga. 1 2 3. Saydaziz. Mirzoq hozir 3 yoki 5 belgisida turgandan foydalanishimiz kerak. Qani, aylantirib o'tamiz. 3 qadam oldinga. 1 2 3 ehtiyot bo'lamiz. Xo'pmi? Oldinga qilgan xatoni qaytarmaylik. Oh, qani marhamat, aylantirib o'tamiz. Qani. Voa! 1 2 3 qadam oldinga yurdingiz. Yaxshi. Xo'p. Haqiqatan ham bugun sizning omadingiz kelyapti. Yaxshi. Radardan chiqib ketdik, nima qilamiz endi? Ha? To'r qadam oldinga. 1 2 3 to'r. Sal qoldi-ku, o'zim radarga tushib qolsingizga. Xo'sh. Saydasiz, marhamat. Katta raqamlar kerak bizga. Katta. Aylantirib o'tmaymizmi? Ha? Qani marhamat. Aylantirib. 3 qadam oldinga. 1 2 3. Tabriklayman. Nima bilan tabriklayman? O'tib ketganingizga to'pada qoradan o'tib oldingiz. Eng asosiysi. Ha. Qani? Marhamat. Aylantirib o'tamiz. 3 qadam oldinga. 1 2 3. Yaxshi. Ha, menimcha endi Mirzoqqa yetolmasa kerak. 4 qadam oldinga. 1 2 3 4. Yaxshi. 4 qadam oldinga yurib oldik. Ha, qani aylantirib o'tamiz. 3 1 2 3. Oppa Mirzoqda, qani? Yana imkoniyat bor hali. O'tib bo'ling. 1 2 3. Ko'ryapsiz-a? Siz hammadan oldindasiz. Agar nobodo stop belgisiga tushib qolsangiz, bo'ladi. Xo'sh. Firuzbek, Mirzoqga nimani tilagan bo'lardingiz? Nimani? Stop. Xo'p, Firuzbek, 3 qadam oldinga yuramiz. 1 2 3. Ustiga turib o'ring. Olqishlab qo'yamiz. Unda va so'roq belgisi bu nima degani? Shart bajaramiz degani. Firuzbek, shart bajaramizmi? Yo'q, bajarmaysizmi? Aniqmi? Demak, shart bajaramiz. Firuzbek, kamon o'tasiz. Oldin o'tganmisiz? Necha yoshingizda o'tgansiz? 6-7 yoshim. 6-7 yoshingizda. Undan keyin o'tmadingiz, to'g'rimi? Endi o'tasiz. Xo'p, qarang. Qarshingizda rang-barang pufaylar. Sizga 5 ta imkoniyat beriladi. 5 ta imkoniyatdan hech bo'lmaganda 4 tasida pufayni yorishingiz kerak. Xullas 4 ta pufayni kamida 4 ta pufayga yorilishi kerak. Agar 4 ta pufayni yorsangiz, kalitni qo'lga kiritasiz. Agar yora olmasangiz, kalitni qo'lga kiritasiz. Xo'p. Demak, tayyormisiz? Mo'ljalni olamiz. Marhamat. Barakalla. Xo'p. Keyingi urinish. Yonidan o'tib ketdi. Xo'sh. Va osmonga ketib qoladi hozir. Oy! Firuzbek, 3 ta imkoniyatdan foydalandingiz. 2 ta pufak yorildi. 2 ta pufakni yordingiz. Bu 4-imkoniyat. Bilasizlar, 4 ta pufak kamida yorilishi kerak. Birinchi otganingiz 2 ta pufakni yorgan edingiz. Undan keyin boshqa pufak yorilmadi hali. Mo'ljalni oling. Otamiz. Barakalla, 3-pufak yorildi. Oxirgi imkoniyat. Agar siz hozir bitta pufakni yora olsangiz, kalitni qo'lga kiritasiz. Yora olmasangiz, afsuski yo'q.
Qani marhamat. Ha, kamonni berasiz. Demak, shartimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Afsuski, Feruzbek 5 ta imkoniyatdan bor yo'g'i 3 ta pufakni yora oldilar. Bu degani kalitni qo'lga kirita olmadilar. Marhamat. Necha? 6 men faqat. 4 bo'pti, qani. O, qani 4 qadam oldinga. 1, 2, 3, 4. Hozir bitta ishtirokchimiz shart bajarib, kalitni qo'lga kirita olmagan edilar. Ana endi navbat Saidazizga. Saidaziz 4 raqamini tushirdi va so'roq va undov belgisiga duch keldilar. Shart bajarasizmi yo'qmi? Bajaraman. Demak, shart bajaramiz. Sharbatni yaxshi ko'rasizmi yo'qmi? Yaxshi ko'raman. Mana qarshingizda sharbat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta idishda sharbat turibdi. Mana shu sharbatni ichishingiz kerak, ichib bo'lishingiz kerak-da. Ichib bo'lishingiz kerak bo'ladi. Qarang. Buning uchun sizga biz 1 daqiqa vaqt bermoqchimiz. Bo'ladimi? Nima kam? Sharbatmi? Sharbat kam ekan, yana olib keling. Vaqt kam. Ha, vaqt kammi? Sharbatchi. Sharbat yetarli. Ko'proq. Sharbat sal ko'proq, vaqt kamroq. Keling, bo'lmasa bundoq qilamiz. Vaqtni ozgina ko'paytiramiz, lekin sharbatni ko'paytirmaymiz. Shunda turadi. Necha daqiqa? 2 daqiqa yetadimi? Yetadi. 2 daqiqada siz mana shu qarshingizda turgan 7 ta idishdagi sharbatni ichib bo'lishingiz kerak bo'ladi. Lekin oldindan bir narsani aytib qo'ying. Agar icha olmasangiz, bo'ldi, to'xtayman deb aytavering. Tushunarlimi? Demak, tayyor bo'lsangiz, 1, 2, 3 boshladik. Ketdi. Beshinchi idish. 8, 7. Ha, 1, 2, 3, 4, 5 ta idishni ichib oldilar. 2 ta idish qoldi. Afsuski shart bajarilmadi. Mirzohid marhamat, aylantirib o'tamiz toshni. Mana bo'lmasa. 6, yaxshi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu yoqqa qarab turib olamiz. Feruzbek, navbat sizga. Marhamat. Qani aylantirib o'ting. 5 qadam oldinga. 1, 2, 3, 4, 5, yaxshi. Marhamat. Qani? 5 qadam oldinga. 1, 2, 3, 4, 5. Ehtiyot bo'ling, minus 4. Qani, nechi kerak bizga? 1, 2, 3 mi? Qani aylantirib o'ting. Nechi tushdi deb o'ylaysiz? Nechi tushdi deb o'ylaysiz? 5. Qo'yar, haqiqatan ham 5 raqami. 5 qadam oldinga. 1, 2, 3. Aha! Xo'sh, bo'ldi. O'yinimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Xo'sh, Mirzohid, men sizni tabriklayman. Chunki siz birinchi bo'lib yetib keldingiz va bugungi o'yinimiz g'olibi bo'ldingiz. Olqishlab qo'yamiz. Qolgan ishtirokchilar qani kelinglarchi? Ha, bu yerga turib olamiz. Aha, Mirzohidni tabriklaymiz. Bugungi o'yinimiz g'olib bo'ldilar. Kalit bormi? Afsuski kalit yo'q. Ha, hech qisi yo'q. Xazina o'zimizda qoladigan bo'ldi. Mirzohid, bugungi g'alabangiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ekran qarshisida bizni kuzatib o'tirgan kichkina shirintoylar, keyingi antiqa tomoshabinlarni ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Xayr!